erkak kishilarga qanday ayollar yoqadi bu sizma menga savol va javobi sizga ham ayollarga bo'ydoqlik paytida boshqacharoq ayol yoqadi o'y fikridagi bir ayollar yoqadida endi bo'ydoqlik paytida unday bo'lsa manday bo'lsa sunnatga muvofiq bo'lmasa bo'lmaydi dunyodagi men endi datini aytib yuborsam bo'lmaydi bu qarang u anjelika bo'lsa ham bo'lmaydi yana palonchi bo'lsa ham bo'lmaydi bu minbarda har kimni atini aytsa o'zi to'g'ri kelmaydi eng dunyodagi go'zal ayol kishi bo'lsa ham iymon bo'lmasa sabr taqvo bo'lmasa mehr muhabbat bo'lmasa ertaga bola tug'ib onalik qilib berolmasa foydasi yo'q erkak kishiga qanday ayol kerak degan savolni birinchisi erkak kishiga zakovatli aqlli ayol kerak